har tongda ikkita farishta tushar ekan. Sahih hadis. Yusuf Qaradaviy degan Misrlik mashhur olim borlar. Ulamolar kengashining raisi bo'lgan inson, hozir nihoyatda keksayib qoldilar. Boshqa bir insonga o'tdi bu lavozim. Shu insonning Fatavoy Muasira degan 3 tomli kitoblari bor. Zamonaviy fatvolar degan. Shunda bitta masalani o'qib qoldim. Savol beryapti. Sheyx, bir hadis bor ekan. Har tongda 2 farishta tushib Allohga duo qilar ekan. Ya Rob, bugun ihson qilgan insonni dunyosiga barakot ber, ziyodalik ber deb duo qilar ekan. Kimda kim bugun dunyosidan ihson qilmasa, baxillik qilsa, unga talofat keltirgan deb duo qilar ekan. Shunaqa hadis bor ekan. Biz o'qidik. Lekin biz bu hadisni aksini hayotda ko'ryapmiz. Boy insonlar ihson qilmaydi, lekin boyib ketganini ko'ramiz. O'ziga o'rtacha yashaydigan insonlarni ihson qilganini ko'ramiz, lekin boyib ketganini ko'rmaymiz. Bu hadis sahihmi yoki zaifmi? Yusuf Qaradaviy rahmatullohi aytadilarki, bu Sahih Buxoriyda kelgan sahih hadis bu deydilar. Faqat sizlar buni to'g'ri tushunmayapsizlar ekan. Haqiqatda har tongda 2 farishta tushib, ya Rob, bugun seni yo'lingda ihson qilgan, xayriyat qilgan insonga ziyodalikni bergin, barakotni bergin deganda 100 so'm ihson qilsa 100 so'm qaytib keldi degan emas. Hayotda shunaqa Alloh taolo tomonidan beriladigan barakot, ziyodalik borki, 100 so'm tugul 1 million so'm bilan ham o'rnini to'ldira olmaysan. Sen aytayotgan o'ziga o'rtacha bo'lgan inson 100 so'm berib, buni evaziga uni oilasini Alloh tinch qilib qo'yishi bu ziyodalik emasmi? Ihsonini evaziga farzandini o'ziga itoatli qilib qo'yishi bu ziyodalik emasmi? O'zini tanasi kasal bo'lmasdan ibodatlarini bemalol qilayotganligi bu ziyodalik emasmi? Sen o'ylaysanki 100 so'm ihson qilsa 100 so'm emas, 200 so'm bo'lib kissasiga kirib qolishligini ziyoda deb bilding. Yo'q. Hayotda insonning shunday muammolari borki, shunday bir dardlari borki, u dardlarni pul bilan yechib bo'lmaydi. Alloh bir bandaga qattiq bir musibatni bersa-yu ihson qilib, o'sha musibatni ko'tarib o'rniga yaxshilikni keltirishi bu baraka emasmi? Bu ziyodalik emasmi? O'g'lim falon ishni qilgin deganda qo'lini ko'siga qo'yib, "Xo'p bo'ladi adajon" deyishligi, bolasini itoat qilishligi bu ziyodalik emasmi? Ayolini xiyonat qilmasdan uyga kelganda adasi yaxshi keldingizmi? Taomlab oling, ibodatingizni qilib oling degan muti', itoat qiladigan soliha ayolni bo'lishi insonga Alloh taolo tomonidan berilgan ziyodalik emasmi? Mana ziyodalik deganda shu dedilar. Bir ma'noda sana aytgan narsa haqiqatda 100 so'm, o'zi bilmagan tarafdan 200 so'm bo'lib qaytib kelishi bu ham ziyodalik, lekin bu bitta ko'rinishi dedilar. Ikkinchisi, boy inson ihson qilmaydi. Bir inson yordam so'rasa yordam bermaydi. Tushib qolganman, sinib qolganman, qarzdorman deydi. Lekin yaxshi, seni ko'zingda u yaxshi yashayapti. Zo'r qasr uyda yashayotgandir. Zo'r mashinada yashayotgandir, minib yurgandir. Lekin sen bilmagan uni shunday bir muammolari borki, uni hech qanday dunyo bilan, obro' bilan, mansab bilan yopib bo'lmaydi. Talofat keltirgan Xudo uchun ihson qilmagan degan o'sha boylarning ba'zisi bolasi itoatsiz, bu talofat emasmi? Bolam desa, "Ey ota, meni vaqtim yo'q, kerak bo'lsa o'zingiz qiling" deydigan bola bu talofat emasmi? Nima desa uyiga olib kelgan erkak, lekin xotini o'ziga nisbatan xiyonat qilsa bu talofat emasmi? Dunyosi bo'lsa-yu dunyosini maza qilib rohat bilan ishlata olmasdan, bir narsani yolmasdan tanasida qattiq dard bilan yashash bu talofat emasmi? Sen o'ylaysanki, bugun bir inson yordam so'rab keldi-yu, yordam bermadi, uni puli kamayib ketish kerak deysan. Xudoyim bu yoqdan to'g'rilab qo'ygan. Mana shu deb hadisni sharhlab bergan ekanlar. Shu uchun azizlar, har tongda bilaylik, sahih bu hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan hadis. Bugun biz agar ihson qilsak, farishtaning duosiga qo'shilib qolar ekanmiz. Alloh bizga ziyodaligini berar ekan. Agar baxillik qilsak, Alloh asrasin,